Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli qo'li ochiq ehsongo'y birodarlar. Bugungi murojaatimiz O'skanboyev Al-Qodirga. O'skanboyev Al-Qodirga yordam so'raganimizning sababi hozirda ariq sersa og'riq bilan og'riyapti. Biz birodarlar bir so'm bo'lsa ham yordam bersak, inshaalloh bu ukamizni sog'ayib ketishiga sabab bo'ladi. Hozirgi vaqtda yonimizda Al-Qodir otalar turibdi. Bolaning holatini to'lig'icha aytib beradi. Assalomu alaykum qirg'izinim. Bugun mening murojaatim shuki, o'g'lim hozirda 5 yosh. 3 yildan beri o'sha paroq sersa bilan lecheni oladi. Shu yuragida 3 ta teshik bor degani uchun hali yoshlik kechga surib katta qilib oldi. Endi hozir bu vaqtda bansada yotibdi Jalovatda. Hozir summani katta aytishyapti, lekin u summaga meni o'sha imkoniyatim yetishmayotganligim bor. Shunga iltimos yordamingda bo'lsa bir ayrilib qo'yasizlarmi deb murojaat bilan keldim. Hurmatli birodarlar, Al-Qodir yildan beri ariq sersa og'rig'i bilan og'rir ekan. Yoshi kichkinaligi sababidan bolani operatsiya qilinmagan. Yuragida ikkita teshigi borligi sababidan ham katta operatsiya bo'ladigan. Shuning uchun operatsiyasi kechiktirib kelingan. Mana hozirda bola 5 yosh ekan. Otalaringizga hayganda to'liq ma'lumot bera oladilar. Buni zudlik bilan operatsiya qilishlik uchun ko'proq summa kerak. Bizga murojaat qilib kelishdi. Qo'limizdan kelgancha yordam qilaylik va shu bolamizni sog'ayib ketishiga sabab bo'laylik. Videomizga bee'tibor bo'lmanglar. Shu vaqtdan beri qo'llab kelyapsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Mana hozirgi vaqtda aynan ihson vaqti Ramazon oyi. Hozirgi kunda bir so'm bersak, Alloh taolo 70 ga ko'paytirib beradi. Birodarlar, bee'tibor bo'lmasdan shu kichkina ukamiz uchun qo'limizdan kelganicha ihson qilaylik va bu bolani sog'ayishiga sababchi bo'laylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.